Muvaffaqiyat shunaqa narsa. Har bitta muvaffaqiyat yig'ilib kattalashadi. Lekin quvvatgan kundalik hayotimizdagi hamma narsa ham muvaffaqiyatga olib kelmaydi. Balki 90%, balki 95%, hech bo'lmasa 50% quvvatgan ishlarimiz hech bo'lmasa bo'lmagan kerak emas ishlar. Çünkü asla bir narsaga ulgurmadım, bir narsa hammasini o'sha rejalagan ishlarim hammasini qila olmadim deb kuyinishga o'rin yo'q. Chunki inson nima deydi, tinmasdan ish bilan band bo'lsa, tinmasdan bitta masaladan ikkinchi masalaga o'tursa, tinmasdan miyasi dam olmasdan ishlayursa, anaqasi samaradorlik tushib ketadi, azizlar.